Assalomu alaykum. Madaniyat vazirining buyrug'i bilan O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetidan moliyalashtiriladigan davlat madaniyat muassasalari xodimlari mehnatiga haq to'lash bo'yicha bazaviy lavozim maoshlari miqdorlariga qo'shimcha va o'zgartirish kiritildi. O'zgartirishlarga muvofiq davlat muzeylari, muzey qo'riqxonalari, uy muzeylari va boshqa muzey turidagi tashkilotlarning quyidagilarga ega ma'muriy boshqaruv xodimlari, ijodiy xodimlari va mutaxassislarning bazaviy lavozim maoshlari miqdorlari oshiriladi. Davlat madaniyat muassasalari 2021 yil 1 yanvardan mehnatga haq to'lash bo'yicha bazaviy lavozim maoshlari miqdorida o'zgarganligini hisobga olib, ish haqlarini qayta hisoblab to'lanishini ta'minlash topshirildi deyiladi xabarda.